assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi bizni ma'ruzamiz qalqonsimon bez kasalliklariga bag'ishlangan bu ma'ruzani dolzarbligi shundaki o'zbekiston ma'lum hammaga ma'lum bo'yicha bo'qoq bo'yicha endemik zonada joylashgan undan tashqari oxirgi yillar natijalariga ko'ra qalqonsimon bez kasalliklari qandli diabetdan keyingi endokrin tizimi patologiyasi ichida ikkinchi o'rinni egallab boshladi chunki oxirgi yillar bu kasalliklar soni ko'payishi kuzatilyapti so'nggi yillarda qalqonsimon bez kasallikni o'sishini sabablaridan biri bu atrof muhit o'zgarishidadir va atrof muhitlarda demak radioaktiv yod paydo bo'lib u esa qalqonsimon bezni ishdan chiqaradi shu sababli bo'qoqqa endemik bo'lmagan zonalarda demak qalqonsimon bez kasalliklarini uchrashi 20% gacha, bo'qoq endemik zonalarda esa uning chastotasi 50% gacha yetishi mumkin ekan biroz tarixdan ma'lumotlar jahon adabiyotida qalqonsimon Bes haqida qisqacha ma'lumot birlamchi galen tomonidan berilgan taxminan 2-asrlar asrlarlarda e, bu e, amaliyotga jalb etilgan e, ko'p yillar e, bu ma'lumotlar yangilanmagan va Vizali va yevstaxi 1540 yillari demak qalqonsimon e, Bes anatomiyasi va uni qon bilan ta'minlanishini o'rganishganlar bezni demak qalqon simon deb nomlagan bu varten bo'ladi chunki u bezni qalqon bilan solishtirgan lekin boshqalarni boshqa olimlarni va bugungi kungi demak shifokorlarni fikri bo'yicha qalqon simon bez ko'proq balki kapalakka o'xshaydi deyishadi tuzilishi bo'yicha ichki sekretsiya bezlari faoliyatida uning tutgan o'rni va ahamiyati haqida king bir ming sakkiz yuz o'ttiz oltinchi yilda ma'lumot berib o'tgan bauman esa bir ming sakkiz yuz to'qson oltinchi yilda bu bezda yod moddasini alohida yig'ilishini ko'rsatib o'tgan koxer qalqonsimon operatsiyaga salmoqli hissa qo'shganlardan biridir 1909 -19 ming yilda nobel mukofotiga u sabrindor bo'lgan e, shu qalqonsimon bez operatsiyalari va uni ilmiy jihatdan e, o'rganishlarini o'rganganligi sababli ko'p yillar shunchalik e, demak izlanuvlar izlanishlar qilinganiga qaramasdan demak qalqonsimon e, bez to'g'risida ma'lumotlar ko'p bo'lmagan va ko'proq demek ma'lumotlar aynan yigirmanchi <coughs> asrni o'rtalariga kelib demak paydo bo'lgan va shu yillarda nikolayev o'z izlanishlarini yakunlab yangi bir operatsiya taklif qilgan bu endemik buqoqda subtotal subfasal strum ektamiyani o'zbekistonning endemik buqoq o'chog'i ekanligi to'g'risida o'tgan asrlardan beri ma'lumot edi lekin yurtimizda qalqon qalqonsimon bez kasalliklarini o'rganish uni davolash jarayoni profilaktika qilish faqatgina yana ham yigirmanchi asrni o'rtalariga kelib boshlandi uning rivojiga mamlakatimizning tadqiqotchilaridan bu astrov masumov islombekov to'raqulov va boshqalar katta hissa qo'shganlar ushbu slaydda siz yigirmanchi asrning boshidagi o'zbekistonda bo'qoq uchrashining epidemiologiyasini ko'rishingiz mumkin e'tibor berganingizdek demak taxminan o'rtacha o'zbekiston hududida bo'qoq tarqalishi yigirma foiz yigirma besh foizdan oshgan bo'lgan ayrim hududlarda ayniqsa farg'ona vodiysida bu ko'rsatkich undan ham yuqori bo'lgan keyingi slaydimizda demak siz olimlarimiz e, yozgan kitoblardan olgan suratlarni ko'rishingiz mumkin ular shu suratlar bilan qanchalik o'zbekistonda buqoq tarqalganligi nafaqat inson ichida balki hayvonlar ichida shaxsan mana itda buqoq bo'lganligini ko'rsatib o'tishgan aytib o'tganimizdek bu e, buqoq muammosi ayniqsa farg'ona vodiysida ko'p uchragan bu yerda insonlar ancha azob chekishgan eng yomoni yo' yetishmovchiligi hisobidan demak aqliy va jismoniy rivojlanishini cheklangan odamlar yuzaga kelib boshlagan bu holat kretinizm deb ataladi va shunaqa insonlar tug'ilishi aholi orasida tobora ko'proq uchrayotganligi ko'pchilikka e'tibor qozongan bu muammo ko'pchilikni demak e, qanday bunday vaziyat bo'layotganligi to'g'risida uyg'ontirgan misol uchun masalan shalygin e, turkistanskiy vedomosti вон meditsinskiy jurnallarda qo'qonning ellik foiz aholisi bo'qoq bilan xastalanganligi to'g'risida ma'lumotlar keltira boshlagan albatta bo'qoq faqatgina farg'ona vodiysida uchramagan balki u o'zbekistonning boshqa hududlarida ham endemik bo'qoq o'choqlari borligi to'g'risida ma'lumotlar kela boshlagan bo'qoq uchrashi yildan yilga ko'payib borgan ularni davosi slaydda ko'rishingiz bo'yicha asosan demak tabiblarga yuklatilgan tabiblar ularni davolagan davosini samaraligini bir hisobdan qandaydir bo'lsa ham shunday e, tushunish mumkinki ular ishlatayotgan dorilar yoqilganda ularning kulida e, demak oddiy yod ajrali boshlagan bu charim dari bu dengiz o'ti bixe marjan turpning urug'i bular e, tarkibida yod bo'lgan va shu şu yod tushunamizki bugungi kunda inson organizmiga tushib qandaydir bir shu bo'qoqni davolashda e, ma'lum bir yutuqlarga olib kelgan biroq e, to'liq yutuq baribir bu e, demak tabiblar ishlatayotgan dorilar orqali yetish e, erishishga imkon bermagan mana shu muammolarni hammasini jamlashtirib olib demak e, o'tgan asrda boshlarida demak o'ttizinchi yillarni oxirida astrov va bir necha demak olimlar o'rganishlari bo'yicha o'zbekistonning eksperimental tibbiyot instituti bo'qoqqa qarshi kurashish bo'yicha bitta guruh ekspeditsiya tashkil qilgan buni tarkibi mana sizlar ko'rib turibsizlar masumov gasparyan va hokazolar bo'lgan 5 yil ichida bu ekspeditsiya e, demak farg'ona vodiysidagi 67 ta aholi punktlarini tekshirgan bunda 50 mingdan ortiq odam tekshirilib chiqqan va 153 ta ellik xirurgik operatsiyalar bajarilib va ular tahlil qilingan keyingi slaydlarda siz e, o'sha şey, e, demak sodiq aliyevich masumov kitobidan e, farg'ona vodiysidagi bo'qoq kitobidagi suratlarni ko'rishingiz mumkin mana bir ayolda juda katta bo'qoq keyingi slaydda mana shunchalik katta bo'lib ketgan bo'qoqni ko'rishingiz mumkin hozirgi kunda bunaqa bo'qoqlarni uchratmaysiz sizlarga eslab qolishinglar uchun shu slaydlarni ko'rsatyapmiz shu darajada juda ko'p insonlarda demak bo'qoqlar bo'lgan Yani bu slaydda bir erkakda shunchalik um, kattalikdagi bo'qoqni ko'rishingiz mumkin keyingi slaydda ham shu narsa ko'rsatilgan bu bir ayolda demak kattarib ketgan bo'qoq bunaqa bemorlarni qaytarib aytaman bugungi kunda siz uchratmaysiz shuning uchun eslab qolishingiz uchun shunaqa bir demak suratlarni ko'rsatishga lozim topdik. keyingi slaydda bo'qoq nafaqat individual har bitta odamda bir bir uchrab turishi emas balki butun oilada shu bo'qoq uchrashishi to'g'risida ma'lumotlar keltirilgan shunday qishloqlar bo'lganki ustozlarimizni e, demak so'zlari bo'yicha umuman bo'qoqi yo'q odam bo'lmagan bo'qoqi bo'lmasa u insonni demak o'sha şey, aholisi nuqsonli insonlar deb hisoblashgan shunday bo'lganki bo'qoq qanchalik katta bo'lganligiga bo'yicha ham har xil sinovlar o'tkazishgan kurashishgan mana mani, mani bo'qoq'im katta va hokazo deb shunchalik e'tibor bering bu muammo dolzarb bo'lgan shuning uchun shu ekspeditsiya tashkil qilingan va shu ekspeditsiya besh yil ichida de ishlab demak farg'ona vodiysidagi de bo'qoq bilan zararlangan insonlarni soni o'ttiz ikkiyu o'ndan to'rt foizni tashkil qilgani to'g'risida ma'lumot berishgan farg'ona vodiysida endemik bo'qoqni asosiy sababi bo'lib yod tanqisligi deb aniqlangan chunki shu paytga qadar demak bir nechta nazariyalar bo'lgan bo'qoq uchrashishi bo'yicha bu, bu infeksion nazariya bu virusli nazariyalar stress nazariyalari va albatta endemik o'choqda demak yod tanqisligi nazariyasi ham bo'lgan bu esa shu ekspeditsiya orqali tasdiqlangan demak farg'ona vodiysida de, va aynan o'zbekiston hududida bo'qoqni kelib chiqishini sababi bu yod tanqisligi deb hisoblangan farg'ona vodiysidagi bo'qoqni funksional holati bo'yicha u ko'proq euterioz bo'lganligi to'g'risida ma'lumot keltirishgan va ayrim vaziyatlarda bu euterioz gipoteriozga o'tishini ular kuzatgan sxematik ravishda demak qanday qilib demak bo'qoq rivojlanishi mumkinligi to'g'risida mana shu slaydda ko'rsatilgan demak suvda va ovqatda demak shu jumladan yod tanqisligi borib insonga tushadi demak suv orqali ozuqa orqali demak inson yod olmaydi va yod olmaganligi hisobidan unda demak tirioid garmonlar kamayib kam ishlab chiqazilib bu esa markaziy nerv sistema tomonidan qalqonsismon bezni ishlatishni kuchaytirib va bezni demak giperplaziya bo'lishiga sabab deb hisoblaymiz ana shu ekspeditsiya xulosalari hisobidan demak sog'liq saqlash vazirligi e, sovet ittifoqining sog'liqni saqlash vazirligi bir ming to'qqiz yuz ellik oltinchi yillari maxsus bir reja tuzgan va bu rejada o'zbekiston aholisini e, bo'qoqni oldini olish maqsadida de, demak yodlangan tuz iste'mol qilish tavsiya berilgan ana shu davrdan boshlab demak bizni hududimizda asta sekin bo'qoq muammosi yechila boshlagan va bugun bizda boyagidey rasmlarda ko'rsatilgan katta bo'qoqlar deyarli uchramaydi desak ham bo'ladi bu esa shu bizni olimlar qilgan ishlarini natijasi deb hisoblaymiz shu qilingan ishlar bugungi kungi mana bu bo'qoqni tarqalishi bo'yicha demak ma'lumotlar keltirdik keyingi slaydda hozirgi kunda respublikamizda demak o'n beshdan ortiq endemik o'choqlar bor baribir sababi bizda yod tanqisligi hududimizda saqlanib turibdi va taxminan o'n yigirma foiz aholimizda har xil ravishdagi demak qalqonsimon bez kattalish kattalashshlariga kattalashishi aniqlanadi endi qisqacha anatoma fiziologik ma'lumotlarga o'tsak qalqonsimon bez bo'yinning oldingi sathida joylashib ikki bo'lak va ularni birlashtiradigan bo'yinchi qismlardan iboratdir bez bo'laklari qalqonsimoy tog'ay va uzuksimon tog'aylarda joylashib pastki qismi 5-6 traxeal halqagacha tushadi qon bilan ta'minlanishi qalqonsimon bez asosan to'rtta arterial tomir bilan qon bilan ta'minlanadi bu tashqi uyqu arteriyasidan birinchi tarmoq bo'lib chiqadigan bu yuqori qalqonsimon arteriyalar chap va o'ng tomondan va pastdan chiqadigan bu umrov asta arteriyasidan chiqadigan demak cervicalisdan pastki qalqonsimon arteriyalar uni pastki qalqonsimon bezni pastki bo'laklarini qon bilan ta'minlanadi tə, biz bitta e'tiborga loyiq yana bir arteriyani aytib o'tishimiz kerak u ko'pincha qalqonsimon bezning bo'yincha qismini qon bilan ta'minlaydi bu demak arteriya har doim m mavjud bo'lmaydi taxminan o'ttiz foiz holatlarda uchratishingiz mumkin lekin bu arteriya to'g'risida ma'lumotimiz bo'lishi kerak ayniqsa jarrohlar uchun bu arteriya ahamiyatli joyi shundaki u to'g'ridan to'g'ri aorta ravog'idan chiqadi va demak boyagi aytganimdek bo'yincha boy qismini qon bilan ta'minlaydi agar bu arteriyani e'tiborga olmasdan pastki qal, demak qalqonsimon arteriyalarini ga ishlov berib turgan bo'lsangiz va atrof to'qimani to'g'ridan to'g'ri kesib ketsangiz u arteriyadan juda kuchli hayotga haqf bo'lgan qon ketish bilan e, yuzaga kelishi mumkin nega ushlab olish mumkin emasmi degan savol chiqadi yo'q bu arteriya boyagi e, aortadan chiqqan uchun va arteriyada demak muskl -bu, qavati bo'lganligi uchun qisqarib to'sh orqasiga e, balki ko'ks oralig'iga o'tib ketadi va sizni bajarayotgan operatsiyangiz hajmini juda yam og'irlashtirib va ko'pincha demak og'ir qon ketishga olib kelishi mumkin demak undan tashqari bu arterial qon bilan təmin, ta'minlanishi har bir arteriyani yonida ikkita demak juft venalar bor bular demak qalqonsismon bezni ichiga kirib chigarlar hosil qiladi e'tiborga loyiq bo'lgan joyi yana demak mana suratda ham ko'rib turibsiz qalqonsimon bezning ikkala bo'laklarini orqa tomonida hayotga juda kerak bo'lgan uyqu arteriyalar joylashgan uyqu arteriyalar yonida demak qalqonsimon bez ə, orqa tomonida nervus laringeus rekurens joylashadi bu ə, nervus laringeus rekurens qaytuvchi nerv demak qalqonsimon tog'ay orqali kirib ovoz boylamlarini ovoz boylamlarini innervatsiya qiladi va biz shu orqali demak ovoz boylamlarimizni ishlatamiz buni ahamiyatli joyi shundaki agar qalqonsimon bez operatsiyasi bez deb operatsiya bajarilayotgan bo'lsa qayt u qaytuvchi nervni zararlab qo'yishimiz mumkin va bizda demak ovoz boylamlarimiz falaji yuzaga kelishi mumkin agar bu jarayon ikki tomonlama bo'lsa unda asfiksiya yuzaga kelishi mumkin bunaqa holatda kasalga traxio stoma o'rnatib hayotini saqlab qolishi mumkin faqatgina yana anatomik jihatdan aytib o'tadigan gaplardan biri bu har bir qalqonsimon bezni orqasida para qalqonsimon bezlar joylashgan ular juft bo'lib demak har bir tomonda ikkitadan demak to'rtta bo'ladi buni ham operatsiya qilayotganda e'tiborga olib turish kerak sababi butun bezni olib tashlaganingizda u bezlar ham demak olib tashlanib operatsiyadan keyingi tetaniyaga olib kelishi mumkin bezning o'rtacha vazni taxminan yigirma besh gramni tashkil etadi qalqonsimon bez bo'yinni to'rtinchi fasiyasi bilan qoplangan va u fassada demak ichki yupqa va tashqi qalin e, varaqlari ajratiladi bu varaqlar orasida demak boyagi aytib o'tgan e, tomirlarni tarmoqlari joylashadi va ular shu tarmoqlar orqali folikulalar bilan demak munosabatini bildiradi demak qondan folikulaga folikuladan qonga e, demak kerakli moddalar tushib modda almashuvi yuzaga keladi Folikulalar ichida e, mana shu fassiyani demak varaqlari e, qalqonsismon bezni ichiga kirib ular folikulalarga ajratib chiqadi bezni bu folikulalarning ichida esa ribonuklein oqsillar tirioglobulin yod e, oksidaza va boshqa fermentlar joylashib turadi qalqonsimon bez demak asosiy funksiyalardan biri bu garmon ishlab chiqarish qalqonsimon bez ikkita turdagi garmonlar guruhlarini ajratib chiqadi o'zidan bu yodlangan garmonlar bu triyodtiranin t 3 va tetratiranin yoki t to'rt va yodlanmagan garmon bu tirio kalsitanin ishlab chiqazadi keyingi slaydda qanday qilib demak qalqon qalqonsimon bez garmonlari biosintezi amalga oshirilishi ko'rsatilgan demak garmonlar hosil bo'lishi uchun organizmga yod va tirazin aminokislotasi kerak bo'ladi yod inson organizmiga ovqat suv orqali demak tushadi va ular qonga so'rilib iodidlar tashkil qiladi organizmga ko'proq yod tushgan bo'lsa u demak organizmdan chiqazib tashlanadi asosiy chiqazish yo'li bu siydik orqali va ayrim paytlari o't suyuqligi orqali ajralib chiqadi yod kerakli miqdorda so'rilgandan so'ng demak boyagi kaliy yodid natriy yodidlar bo'lib ular qalqonsimon bez follikulalarga yetib boradi shunaqa xususiyati bor folikulalarni ular shu yod moddasini tortib oladigan xususiyati bor demak shu e, e, kaliy yod natriy yod e, folikulaga kirgandan keyin e, ular e, peroksidaza orqali e, alohida al yana atamar yod e, tashkil qiladi va e, bu atamar yod e, tirazinga bog'lanib t 3 va t 4 hosil bo'lish uchun e, demak t 2 va t 1 monorai tirazin va diyod tirazin, di -tirazin ə, hosil qiladi bu ikkita garmon mono va diyod tirazinlar bular faol bo'lmagan garmonlar bulardan demak keyinchalik t 3 i tiranin va tetraod tiraninlar yuzaga keladi t 3 va t 4 bu demak faol garmonlar bular organizmimizda modda almashuvini regulyatsiya qilishda ishtirok etadi demak oqsil e e yog'lar uglevodlar almashuvida kislorodni qon bilan demak hujayralarga yetkazish maqsadida mə bular o'sha jarayonni faollashtiradi qanchalik kam bo'lsa demak modda almashuvi shunchalik sust bo'ladi bu e tirioid garmonlarni faoliyati demak markaziy nerv sistemasi aynan gipofiz va gipotalamus orqali regulyatsiya qilinadi agar qonda e, demak t uch va t to'rt garmonlari yetarli bo'lmasa unda markaziy nerv sistemasi orqali gipofizni tireotrop garmoni e, ko'proq ishlab chiqaziladi va tereotrop garmon esa demak qalqonsimon e, bez folikulalarga ko'proq t uch va t to'rt sintez qilishini majburlaydi va bu munosabatni orqa bog'liqlari ham bor agar qonda t uch va t to'rt ko'payib ketsa u markaziy nerv sistemasiga demak shu ma'lumot yetadiki t uch t to'rt ko'payib ketdi va shu hisobidan demak ttg teretrop garmon kamroq ishlab chiqarishiniga bir sababchi bo'lib va keyinchalik bu jarayon regulyatsiya bo'ladi ayrim paytlari misol uchun kimdadir yod yetishmovchiligi bo'lsa ttg ishlab chiqazilaveriladi va shunda qalqonsimon bez yodi yetishmaganligini hisobga olib uni folikulalarini ko'paytirishga demak olib keladi va bizda bo'qoq paydo bo'ladi yoki teskarisi t uch va t to'rt miqdori ko'payib ketgan lekin organizmda qandaydir bir autoimmun jarayoni hisobidan baribir ttg ishlab chiqazilaverib organizm rtaksikoz holatiga kelib qolishi mumkin va biroz parad garmonlar e, demak e, terokalsitanin to'g'risida ma'lumot bermoqchiman bu e, boyagi aytganimizdek tereokalsitanin e, bu parad garmonlari bilan birgalikda para qalqonsimon bez garmonlarini kalsiy va fosfor almashuvida ishtirok etadi qalqonsimon bezni tekshirish usullariga kelsak bu oddiy e, ko'rikdan boshlanadi shikoyatlaridan bemorni e, umumiy nima e, ko'rik paypaslash undan tashqari maxsus bir nechta tekshirish usullari bor bu birinchidan e, qonda bez garmonlarini tekshirish kerak demak boyagi t 3 t 4 TTG t, -t garmonlarini undan keyin radioizotop skanerlash ishlatiladi bezni tekshirish uchun bugungi kunda ultra tovush tekshiruvi kompyuter tomografiya va mrt ko'p ishlatilyapti va albatta oxirgi payt juda dolzarb bo'lib qolyapti bu qalqonsimon bezni biopsiyasi sababi qalqonsimon bezda nafaqat boyagi xavfsiz endemik bo'qoqlar balki xavfli o'choqli o'zgarishlar ham yuzaga kelyapti demak umumiy ko'rik umumiy ko'rikda siz birdaniga ko'rishingiz orqali qalqonsimon bez zararlanganini ko'rishingiz mumkin bu oddiy bo'yin sohasida de, demak shishib chiqqan e, qalqonsimon bezniga e'tibor berishingiz mumkin undan tashqari misol uchun e, to'sh orqali bo'qoqlar bo'lsa unda insonda shu e, ko'krak qafasida va bo'yinni sohasida kengayib ketgan venalarni ko'rishimiz mumkin kaput meduzaga o'xshab ana shu bizda demak qalqonsismon bezni o'zi kattalashganligi to'g'risida bir ma'lumot ma'lumot beradi demak o'sha bezni ko'rmasak ham har xil o'sha qalqonsimon bezni faoliyatiga bog'liq bo'lgan boshqa simptomlarni ham ko'rishimiz mumkin oddiy ko'rikda bu ko'zlarni chaqchayishini demak terlab ketishi qo'llar barmoqlarni titrashiniga e'tibor berishimiz mumkin bu ko'proq gipertereoz holatiga to'g'ri keladi va ayrim holatlarda gipoteroz uchraydi gipotereozda esa yuzi shishib ketgan e, e, biroz fikrlashi zaifligi kam harakatlangan bemorlarni bunda gipoteroz borligi to'g'risida bir ma'lumot olishimiz mumkin demak umumiy ko'rikdan keyin biz palpatsiyaga o'tamiz bezni qalqonsimon bezni palpatsiyasiga qalqonsimon bezni palpatsiya qilish usullari ikki xilga bo'linadi birinchisi bu orqa tomondan palpatsiya qilish va oldidan palpatsiya qilish usullari bor demak orqadan palpatsiya qilish uchun shifokor bemorni orqa tomonidan turib to'rtta barmog'ini demak qalqonsimon bez bo'laklari ustidan qo'yib va bosh barmog'ini esa demak umurtqa pog'onasiga qo'yib bezni demak paypaslab boshlaydi bemorni biroz bo'yinni egish tavsiya beriladi shu holatda demak qalqonsimon bezni palpatsiya qilish imkoniyatlari yanayam yaxshilanadi ikkinchi usul bu bezni old qalqonsimon bezni oldi tomondan palpatsiya qilish bu usulda shifokor oldi tomondan turib bemorga yuzma yuz bo'lib bosh barmoqlari bilan demak qalqonsimon bezni palpatsiya qiladi bunda to'rtta qolgan barmoqlar esa demak bemorni umurtqa pog'onasida joylashadi palpatsiya qilgan mahal demak bez to'g'risida qanday ma'lumotlar olish mumkin uning demak kattalashgan va kattalashmaganligi to'g'risida og'riqlimi og'riqsizmi bu bez e, yallig'lanish jarayon ketayotganda og'riqli bo'ladi oddiy e, diffuz kattalashishi yoki yallig'lanish e, bo'lmasa unda og'riqsiz bo'ladi demak bezni ichidagi demak e, tugunlar bormi yo'qmi ularni aniqlasa bo'ladi tugunli bo'qoqmi yoki aralash bo'qoqmi yoki diffuz bo'qoqmi shuni ajratish mumkin va Və... buqoqni harakatchanligini aniqlash mumkin buning uchun bemorga yutunish tavsiya beriladi yutingan payti agar shu bez harakatchan bo'lsa demak bu ko'proq xavfsiz holat deb hisoblasak bo'ladi xavfli o'smalarda esa bez harakatchan bo'lmaydi demak shu kattalashishi bo'yicha bu butun dunyo sog'liq saqlash tashkilotini klassifikatsiyasi bor bu 2001 yil qabul qilingan bu bo'yicha bo'qoqni 3 ta darajasi aniqlanadi 0 daraja bo'qoq yo'q demak bemorda ko'rganimizda ham paypaslaganimizda ham bo'qoq aniqlanmaydi demak qalqonsimon bez kattalashmagan bemorning katta barmog'ining distal falangasi bilan solishtirib 5 kattalashganmi yo'qmi demak bu bezni bo'laklari kattalashganmi yoki yo'qmi bilishimiz mumkin odatda bez bo'laklari katta bosh demak barmoqning distal falangasidan katta bo'lmaydi aynan bemorni barmog'ini distal falangasidan birinchi darajada bo'qoq paypaslanadi lekin bo'yinning normal holatida u ko'rinmaydi ko'zga Iı, bu vaziyatga yana ıı, tugunli bo'qoqni ham kiritamiz demak birinchi darajada bu bo'qoq paypaslanadi lekin ko'rinmaydi va shu darajaga tugunli bo'qoq ham kiradi ikkinchi darajada bo'qoq ko'rinadi va paypaslanadi bu tasnif ikki ming birinchi yildan beri ishlatiladi undan oldin aynan keyinchalik yana aytib o'tamiz endemik bo'qoq uchun yana boshqa bir tasnif bor keyingi tekshirish usullaridan biri e, oxirgi payt kamdan kam ishlatiladigan bu radioizotop skanerlash bunda e, radioaktiv modda yod bir yuz o'ttiz bir ishlatiladi va uni qalqonsimon bez to'planishi e, foiziga qarab e, demak bezni faoliyatini aniqlashtirish mumkin normada e, demak e, qalqonsimon bez e, yodni yigirma ikki e, soat ichida 5-10 foizini o'ziga mm, tortib oladi 24 to'rt soatdan keyin esa yuborilgan yodni yigirma o'ttiz foizi normada qalqonsimon bezda bo'lishi kerak agar qalqonsimon bez faoliyati oshgan bo'lsa bu ko'rsatkichlar miqdori bir muncha yuqori bo'ladi demak besh o'n emas yigirma o'ttiz foiz va hokazo men faoliyatni hozirgi kunda shu usul bilan aniqlash mumkin va buni o'rnini bosadigan bu garmonlarni tekshirish usullar bilan ham e, tekshirish mumkin bezni faoliyatini skanerlash orqali olingan surat ssintigramma deyiladi sintigrafiya e, demak bezni chegaralarini aniqlash mumkin uni o'lchamlarini aniqlash mumkin va shu radioaktiv yodni to'plashiga qarab e, bir xil to'playaptimi yoki aktiv to'playaptimi aktiv to'plagan o'choqlar bular issiq o'choq deyiladi va e, radioaktiv yodni to'plamagan sohalar bular sovuq o'choq deb ataladi demak shu to'planishiga qarab e, biz taxmin qilishimiz mumkin agar radioaktiv yod e, aktiv to'plansa bu e, ko'proq e, toksik e, bo'qoqqa to'g'ri keladi sovuq o'choqlar esa bu ko'pincha saratonga to'g'ri keladi yoki qanaqadir bir kistoz yoki kalsifikatlarga ham to'g'ri kelishi mumkin lekin bu e, ma'lumotni biz yana ham chuqurroq kompyuter tomografiya yoki uzi oddiy uzi qilib ham aniqlashimiz mumkin shuning uchun e, bugungi kunda e, radioizotop skanerlash orqali demak qalqonsimon bez to'g'risida ma'lumot olish ancha e, oxirgi payt kamdan kam ishlatila boshlayapti va asosiy kerak narsa bu siz hech qachon demak sintigrafiyasiz tashxisni qo'yib bo'lmaydi degan holat bu abirant bo'qoq bo'lgan holatda abirant bo'qoq bu demak bo'qoq o'z joyidan boshqa normal joydan boshqa joylarda joylashgan bo'lsa misol uchun to'sh orqasidagi sohada to'sh orqasidagi hosil aniqlandi bu abirant bo'qoqmi yo'qmi bilish uchun biz aynan radioizotop skanerlash qilishimiz kerak shunda agar u yodni o'ziga to'plab olsa demak bu abirand bo'qoq deb tashxis qo'ysak bo'ladi bugungi kunda ko'proq ma'lumot beradigan e, tekshiruv usullaridan biri ommabop tekshiruv usullari bugungi kunda bu ultratovush tekshiruvi bu tekshiruv orqali demak bezni giperplaziya darajasini aniqlashimiz mumkin shu palpatsiyada aniqlagan ma'lumotlarni oddiy uzi orqali aniqlashimiz mumkin uni chegaralarini aniqlashimiz mumkin tugunlar bormi yo'qligini aniqlashimiz mumkin qanchalik u zichligini aniqlashimiz mumkin va bezni boshqa a'zolar bilan munosabatini aniqlashimiz mumkin misol uchun o'sha şey yonida turgan Art, yirik uyqu arteriyasi bilan qanday bir birini nisbatini aniqlashimiz mumkin mana shu demak tekshiruvlar hisobidan demak ultra tovush tekshiruvi bugungi kunda ommabop va eng yengil noinvaziv tekshiruv usullaridan biri hisoblanadi undan tashqari demak bu usul arzon tekshiruv usullaridan bittasi endi bitta uni nima e, desam bo'ladi bir yetishmovchiligi bor bu tekshiruv usulini ultra tovush tekshiruvi suyak orqadan e, to'lqinlarni o'tkazmaydi shu sababli e, to'sh orqasidagi bo'qoq joylashishini ultra tovush tekshiruvi bilan aniqlab bo'lmaydi bu tekshiruvlarni e, demak bu bunaqa holat yuzaga kelgan bo'lsa kompyuter e, tomografiya va mrt qilishimiz mumkin demak kompyuter tomografiya va mrt boyagi ult tovush tekshiruvi aniqlagan kategoriyalarni demak o'lchamlarini aniqlash mumkin chegaralarini aniqlash mumkin qay darajada ultra tovush tekshiruviga qaraganda yana ham afzalroq o'sha atrof to'qimaga kirib ketganligini aniqlash mumkin va albatta ichidagi hosilalarni e, zichligini o'lchamlarini e, yana ham chuqurroq ma'lumot olishimiz mumkin va albatta boyagi aytib o'tgan vaziyat bu to'sh orqasida joylashgan demak qandaydir e, bir hosila bo'lsa uni e, aniq chegaralarini aniqlash mumkin keyingi tekshiruv usulimiz bu e, ingichka ignali aspiratsion biopsiya bu tekshiruv usullar e, nima uchun kerak bu sitologik ravishda bezimiz xavflimi e, yo xavfsizmi aniqlash maqsadida demak shuni aniqlagan aniqlash orqali bizda davolash taktika aniqlanadi demak o'sha e, bu tekshiruvni bajarish uchun bemor demak yotgan holatda bo'ladi kuraklar ostiga valik yastiqcha qo'yiladi shunda bo'yin va qalqonsimon bez oldinga siljib demak unda muolaja qilishga imkoniyat beradi oddiy igna bilan demak o'sha tugun e, punktsiya qilinadi agar tugun katta bo'lsa oddiy shundoq punktsiya qilishingiz mumkin agar kichikroq bo'lsa demak aniqlashtirish uchun ultratovush tekshiruvi yordamida punktsiya bajariladi va o'sha tugundan material olinadi shpritsga porshinini tortish hisobida va uni keyinchalik mikroskop ostida tekshirib u yerda xavfli e, demak atipik hujayralar bormi yo'qmi aniqlashtiramiz ana shu atipik hujayralar bormi yo'qmi bilish darajasini klassifikatsiya qilingan bu ə, xalqaro sitologik klassifikatsiya bdesta orqali bdesta teriid klassification deyiladi bu ikki ming to'qqizinchi yil qabul qilingan bu klassifikatsiya demak orqali o'sha şey, besdan olingan to'qimani xarakteriga qarab oltita kategoriya ajratiladi birinchi kategoriyada bu noinformativ punksiya demak ignamiz ichiga periferik qon yoki kolloid quyuq kolloid kirib qolgan bunda ma'lum qayta yana punksiya qilish kerak ikkinchi kategoriya bu xavfsiz hosila bunday olganingizda ikkinchi uchinchi to'rtinchi kategoriyalar bular hammasi xavfsiz hosilaga to'g'ri keladi Beşinci, kategori, bunda, ge, e, me, e, uradı, va beshinchi oltinchi kategoriya bunda xavfli o'smaga demak bizni shubhamiz ko'payib boraveradi va o'sha beshinchi kategoriyada xavfli o'sma shubhasi bo'lsa oltinchi kategoriyada xavfli o'sma deb tashqi tashxis qo'yishimiz mumkin va shu orqali demak kategoriyalarga bo'lib chiqib olgan demak to'qimani natijasini biz keyinchalik davolash taktikasini aniqlashtirib olamiz bu to'g'risida keyinchalik yana gaplashamiz umuman olganda qalqon osmon bezida bir nechta kasalliklar bor bularni har bittasini o'zini tasnifi bor endi har bittasini tasnifini tushuntirib o'tirish hozir juda katta vaqtimizni oladi biz o'zimizni ma'ruzamizda demak shunday qalqon qalqonsimon bez kasalliklarini aniqlab sizlarga ma'lumot bermoqchimiz bu qalqon qalqonsimon bezning tug'ma nuqsonlari keyingisi bu qalqon qalqonsimon bez jarohatlari to'g'risida keyingisi qalqonsimon bez yallig'lanish kasalliklari to'g'risida bu tireoiditlar va strumitlar endemik bo'qoq va sparadik bo'qoq ular o'z navbatida difuz, tugunli va aralash bo'lishi mumkin alohida difuz toksik bo'qoq ajratiladi ssssr davlatidan keyingi territoriyalarda buni bazedov kasalligi deb ataladi yoki tireotoksikoz. alohida toksik adenoma degan kasallik aniqlan ajratish mumkin bu toksik bo'qoqqa o'xshab faqat biri bu diffuz bo'lsa ikkinchisi bu tugunli bo'ladi va qalqonsimon bez o'smalarini ajratamiz bular o'z navbatida xavfsiz va xavfli guruhlarga bo'linadi oxirgi kasalliklar bu o'smalar to'g'risida sizlar onkologiya kursida batafsil ma'lumotni keyinchalik olasizlar endi shu kasalliklar o'z navbatida funksional holati bo'yicha bo'lishi mumkin giperteroid holatda euterioid va gipoteriid demak hamma kasallarni olsak bularni umumlashtiradigan qalqonsimon bezni faoliyati va faoliyati bo'yicha u yuqori faoliyatda bo'lishi mumkin shu bezni kasalligi demak giperteroid yoki shu kasallik euterid holatda bo'lishi mumkin bu qalqonsimon bez faoliyati buzilmagan bo'ladi va gipoterioid holat bu qalqonsimon bez faoliyati susaygan bo'ladi keyingi slaydimizda biz demak e, giper va gipoterioz holatlaridagi simptomlarni ko'rsatib o'tganmiz e, demak eoteriozda hech qanday e, lokal bo'yindagi simptomatikadan tashqari boshqa simptomatika bo'lmaydi gipersereoz holatda bemorda kuzatilishi mumkin yana boshqa e, sohalardagi o'zgarishlar misol uchun bu sochni to'kilishi ko'zning chaqchayishi yurakning urib ketishi titrash issiqlikni ko'tar olmaslik uyqu buzilishi ovqat ko'p yeyishiga qaramasdan ozib ketaverishi diareya menstrual siklini buzilishi depressiya kayfiyatni juda judayam tez təs tez o'zgarib turishi yig'lab turgan inson birdaniga kulishi mumkin kulib turgan odam birdaniga yig'lab yuborishi mumkin ko'pchilik bu simptomlarni ayollarimiz eshitayotgan ayollarimiz o'zida de, e, bo'lishini demak tasdiqlashi mumkin bizni qaytarib aytaman region shu qalqonsosmon bez kasalliklari bo'yicha endemik hisoblanadi va aynan bizda shu şu, shunaqa bemorlarni soni ayniqsa ayollar ichida ko'pligi to'g'risida tasdiqimiz bor gipotereoz esa mutlaqo gipersereozga qarshi holat bo'ladi agar giperserozda juda aktiv faoliyatli boyagi o'zini kayfiyati tez tez buzilayotgan inson bo'lsa gipoterozda teskari kasal judayam sustlashgan judayam sekin harakatchan inson bo'ladi yuzlari hishib ketgan yurak urishi kamayib ketgan teri quruq misol uchun giperozi teri tiri namlanib ketadi xotirasi susaygan boshqacha tilda aytganda biroz sekin asta e, ruschalar tormus bo'li boshlagan inson bo'ladi demak har bitta kasallikni e, gapirib o'tganimizda demak shu simptomlar agar unda bezni faoliyati ko'p bo'lsa yuzaga keladi giperteroz holati bilan yoki e, bezni faoliyati past bo'lsa unda e, boyagi gipoterioz simptomatikalari yuzaga keladi a bezni faoliyati o'zgarmagan bo'lsa qaytarib aytaman hech qanday umumiy simptomatika insonda kuzatilmaydi demak har bitta endi nazologiyalarga o'tsak qalqonsimon bez birinchi navbatda rivojlanishining nuqsonlari Bularning ichiga aplaziya va gipoplaziyalar kiradi bu ikkita kam juda ham uchraydigan vaziyat bo'lib ko'proq embrional davrda to'qimalarni differensовkasini buzilishi hisobidan yuzaga keladi albatta aplaziya bo'lsa demak e, va gipoplaziya ham demak e, bez faoliyati deyarli susayib ketgan bo'ladi yoki yo'q bo'ladi aplaziyada insonda rivojlanish nuqtai nazaridan ham fizik jihatdan ham demak fikrlash qobiliyatlari pasayib ketgan va bu insonlar agar vaqtida ularga demak kerakli tavsiyalar berilmasa aynan tereoid garmonlari berilmasa ko'pincha kretinizm holatiga yetib boradi demak bu juda yam sust fizik və, ə, dəmək, Əgər, ə, dəmək, ə, va demak fikrlash qobiliyati susayib ketgan inson bo'lib katta bo'lishi mumkin agar demak ikkala shu holatda ham asosiy davo bu butun umrga o'rinbosar garmon terapiya tavsiya beriladi bundan tashqari bo'yin tug'ma kistalari yuzaga kelishi mumkin oqmalari til yoki to'sh orqasidagi qo'shimcha bo'qoq bo'lishi yoki abirand bo'qoq bo'lishi ham yuzaga kelishi mumkin albatta bu holatlar e, demak kista oqmalar abirand bo'qoq bular operatsiya qilishga e, ko'rsatma bo'lib qoladi ayniqsa abirand bo'qoq chunki ko'p olimlarni kuzatishiga qaraganda abirand bo'qoqlar ko'pincha borib borib xavfli o'smaga aylanib ketar ekan shuning uchun abirant bo'qoq bo'lganda albatta operatsiya qilib uni olib tashlash lozim keyingi kasalliklar guruhi qalqonsimon bezda uchraydigan bu jarohatlari ularni qalqonsimon bezi jarohatlari o'zi aslida demak boyagi tug'ma nuqsonlarga o'xshab juda yam kamdan kam uchraydi va ular bo'yin a'zolari jarohatlari bilan birgalikda kuzatiladi jarohatlar o'z navbatida ochiq va yopiq e, turlarga bo'linadi ochiq jarohatlar bu ko'pincha demak kesilgan sanchilgan jarohatlar u qon ketish bilan yuzaga keladi va demak uni bartaraf qilish uchun jarrohlik amaliyot bajariladi tezkor ravishda yara demak o'sha keltirilgan yara tikib qo'yiladi yopiq jarohatlar ko'pincha bo'yin siqilishida ezilishida yuzaga keladi ko'pincha bu osilgan osilganda yuzaga keladi suitsidal holatda va ko'pincha yopiq jarohatlar aynan agar yuzaga kelsa bunaqa jarohat qalqonsimon bezda gematoma bilan ifodalanadi gematomalar konservativ usulda davolanadi agar yiringlash jarayon bo'lsa unda operativ yo'l tavsiya beriladi yiring tashqariga chiqazib tashlanadi kesma orqali va bizni ko'proq qiziqtiradigan keyingi nazologiyalardan biri bu bo'qoq bizni hududimizda bu kasallik juda ko'p uchraydi birinchidan shu tomondan qiziq va ko'pincha bo'qoqlarda jarrohlik amaliyoti bajariladi demak bo'qoq deganda nimani tushunishimiz kerak har qanaqa qalqonsimon bezni kattalashuvi bu bo'qoq deyiladi demak qalqonsimon bezni o'lchamlari bor shu o'ziga har bir insonga xos bo'lgan agar shundan bez kattalashgan bo'lsa demak bu bo'qoq deb ataladi bo'qoqlar o'z navbatida endemik va sparadik bo'lishi mumkin endemik degan bo'qoq deganda nimani tushunishimiz kerak endemik bo'qoq bu biosferasida yodga tansiq geografik muhitda uchragan bo'qoqni biz endemik deymiz demak yod kam joy bo'lsa va u yerda bo'qoq uchrasa biz buni endemik deymiz sparadik bo'qoq bu nomidan demak kamdan kam uchraydigan holat demak endemik o'choq bo'lmagan joy bo'lsa va u yerda bo'qoq uchrashsa buni sparadik bo'qoq deb nomlanadi demak endemik bo'qoqni asosiy sabablaridan biri bu yod tansiqligi sparadik bo'qoqni sabablari bu psixologik stress bu infeksiya bu Iı, sanitar gigiyena normalarini buzish Demek shu bo'qoq qay darajada katta katta ganligini xulosa qilish uchun demak nikolayev uni tasniflab chiqqan bundan oldin biz vozni tasnifini berguvdik u aynan endemik bo'qoq uchun emas umuman demak qalqonsimon bez kattalashuvi bo'yicha tasnif edi bu esa chuqurroq tasnif aynan e, bo'qoqni og'ir darajalarini tasniflab beradigan e, tasnif demak nikolayev e, tasnifi bo'yicha bo'qoqni birinchi yoki nolinchi daraja birinchi ikkinchi darajasi shu e, e, vos klassifikatsiyasiga to'g'ri keladi undan katta bo'lgan bo'qoqlar esa demak e, keyinchalik yana 3 ta darajaga bo'linadi bu 3 uchinchi darajadagi bo'qoq bo'qoq yaqqoq yaqqol ko'zga ko'rinadi shu darajada bo'yinni o'zgartiradiki uni yo'g'on bo'yin deb atasak bo'ladi lekin bu bo, bez bo'yinni chegarasidan chiqib ketmaydi 4 to'rtinchi va 5 beshinchi darajada bo'qoq shu darajada kattalashganki u demak bo'yinni chegarasidan chiqib ketadi to'rtinchi va beshinchi darajani bir biridan farqi shundaki beshinchi darajada bo'qoq nafaqat tashqariga balki ichki tomonga o'sadi a bu o'sishni biz demak traxeya demak bo'yinni a'zolarini ezilish simptomatikasi orqali aniqlasak bo'ladi bu traxeya va qizilo'ngachni ezilishi simptomlari yutinish va nafas olishni qiyinlashishi kuzatiladi bemorda va boshqa demak bo'lganimizga qarab nikolayev yana bo'qoqlarni giper eu va gipoteroid demak e, turlariga ajratadi keyingi slaydimizda mana biz diffuz toksik bo'qoqni ko'ryapmiz diffuz deganda demak to'qimalar hisobidan hech qanday bir e, o'choqlarsiz o'zini diffuz kengayganini ko'ramiz keyingi slaydda tugunli bo'qoq ko'rsatilgan demak bo'yinni sohasi bo'yindagi qalqonsimon bez proyeksiyasi sohasi kattalashgan va bu bir yoki ikki e, tugunlar hisobidan umuman bezni o'zi esa kattalashmagan bo'lishi mumkin agar ham bez o'zi kattalashib diffuz va unda tugunlar bo'lsa unda buni aralash bo'qoq deyiladi ko'pincha aralash bo'qoqlarda demak bir nechta tugunlar bo'ladi endimik bo'qoqni tashxisini tasdiqlash tashkı uchun e, boyagi ko'rigimiz kerak palpatsiyamiz kerak va bugungi kunda eng ko'p ishlatiladigan obyektiv tekshiruv usullaridan bu ultra tovush tekshiruvi yordam beradi e, ultra tovush tekshiruvida siz aniq bu e, bez bu insonga kattami yoki to'g'ri keladimi aniqlashingiz mumkin buning uchun demak ultra tovush tekshiruvi apparati e, programmasiga har bir bo'lakni uchta o'lchamini kiritasiz va bemorni vaznini kiritasiz va ultra tovush tekshiruvi apparati avtomatik ravishda sizga demak bu bez shu aynan insonga qay darajada katta yoki to'g'riligini aniqlab ma'lumot beradi normada ayollarda taxminan bezlarni hajmi ikkala bo'lakni demak bezni hajmi o'n sakkiz ni erkaklarda esa yigirma besh ni tashkil qilar ekan agar ulardan ko'proq bo'lsa demak bo'qoq tashxisini taxminan qo'ysangiz bo'ladi endimik bo'qoqni klinikasiga kelsak bu uni funksional holatiga bog'liq dedik ko'pincha endemik bo'qoq bizda eutirioz holatida kuzatilganligi uchun ko'pincha demak endemik bo'qoq hech qanday umumiy klinika bermaydi faqat lokal klinika beradi va yildan yilga agar u bo'qoq turaversa unda gipoterioz holatlari kuzatilishi mumkin ayrim holatlarda demak endemik bo'qoqda lokal qanaqa klinika bo'lishi mumkin bu Bo bezni kattarish darajasiga qarab demak har xil simptomatika yuzaga kelishi mumkin bu birinchi navbatda demak har xil bo'yin organlarini ezilish hissi bu demak yutinishni qiyinlashishi nafas olishni qiyinlashishi demak traxeya ezilib e bemordan nafas olish qiyin bo'ladi endi bo'qoqja katta darajada bo'lmasa unda shu bo'yin e sohada noqulayliklarni bemorlar borligini aytib o'tishadi va e demak e ko'ylakni bo'g'ib qo'ygan holatdek hissi sezish mumkin va to'sh orqasidag bo'qoq bo'lsa bo'yinni boyagi tomirlari kattarib ketganligiga e'tibor berish mumkin mana mən mana shunaqa lokal klinikalar bo'ladi biroq yana gipoterioz bo'lsa boyagi tanadagi shishlar harakatnini susayishi fikrlashni zaiflashishi qo'shilishi mumkin soch to'kilishi gipertiroid holat bo'lsa unda bemorda giperterioz holatlari yuzaga kela boshlaydi endemik bo'qoqni davolash asosan konservativ bugungi kunda shu bo'qoqni erta davrda aniqlab biz uni kattarib ketmasdan kaliy iodid preparatlarini berib uni davolasak bo'ladi operativ usul esa kamdan kam ishlatilishi kerak lekin operativ davo ma'lum bir holatlarda ishlatiladi qanaqa ko'rsatmalar bor bu to'rtinchi va beshinchi darajadagi bo'lgan bo'qoq uni funksional holatiga qaramay gipoteroz bo'ladimi eoteroz bo'ladimi giperterioz bo'ladimi to'rtinchi va beshinchi darajali bo'qoq bu operatsiyaa ko'rsatma giperteroz holati bo'lsa albatta buni gipoteroz holat eoteroz holatiga qaytarish tavsiya beriladi keyingi ko'rsatmalardan biri bu uchinchi darajadagi og'ir va o'rtacha og'ir darajadagi demak giperterioz holatlari agar difuz holat bo'lsa demak uchinchi darajada boyagi gipertereoz holatlari yuzaga kelib turgan bo'lsa unda buni ham operatsiya qilishga tavsiya beriladi keyingi operatsiyaga ko'rsatma bu aralash bo'qoq aralash bo'qoqlarda ko'p tugunlar bo'lardi va ularni har biridan ma'lumot olish juda murakkab va bunaqa holatlarda ko'pincha demak operatsiya tavsiya beriladi keyingi ko'rsatma bu abirant bo'qoq va tugunli toksik bo'lgan bo'qoq agar u giperterioz holatlari bilan kechsa mana mana shunaqa holatlarda jarrohlik amaliyotlar bajariladi avvallari har qanaqa tugunli bo'qoqni operatsiya qilish tavsiya berilardi bugungi kunda boyagi e, ingichka ignali aspiratsion biopsiya paydo bo'lgandan beri e, har qanaqa bo'qoqlarni aynan tugunli bo'qoqlarni operatsiya qilaverish tavsiya berilmaydi demak bizda notoksik bo'lgan tugunli bo'qoq bo'lsa demak uni faoliyati kuchli emas lekin tugun bor bunda taktikamiz boyagi sitologik e, olingan ma'lumotga qarab belgilanadi agar birinchi kategoriyadagi sitologik e, ma'lumot bo'ladigan bo'lsa unda xavfli o'sma bo'lishi bir to'rt foizni tashkil qilar ekan va bemorga keyinchalik qayta yana biopsiya tavsiya etiladi agar ikkinchi kategoriya bds bo'yicha bo'lsa unda xavfli o'sma bo'lishi taxminan ham to'rt foizgacha bo'lar ekan yani, bu odatda xavfsiz o'sma bo'ladi va bunda ham kuzatish tavsiya beriladi ikkinchi kategoriyada operatsiya qilish e, demak qachon bo'lishi mumkin qachonki agar bizda o'smamiz e, bo'qog'imiz traxeyani ezilish simptomatikasini bersa ikkinchisi agar u tugunli bo'lsa va gipertireoz holati namoyish etilsa bemorda va agar u bo'qoq tugunli bo'lib turib e, yashash sifatini kosmetik jihatdan e, pasaytirsa unda uni ham operatsiya qilishga tavsiya beriladi badesti e, uchda xavfli o'sma bo'lishi besh o'n besh foizni tashkil qilar ekan va bunaqa holatlarda uch oydan keyin qayta biopsiya qilish tavsiya beriladi agar yana uchinchi kategoriyali badesti aniqlansa unda xavfli o'sma bo'lishi qirq foizgacha borar ekan va bemorga qalqonsimon bezni yarmini olib tashlash tavsiya beriladi bu operatsiyani nomi gemiterioid ektamiya deyiladi to'rtinchi darajada xavfli o'sma bo'lishi o'ttiz foizgacha ortadi bunda birdaniga gemeter tavsiya berasiz bemorga agar to'rtinchi kategoriyali bo'lib turib agar besh santimetr shunchalik katta va undan kattaroq bo'lgan tugunli bo'qoq bo'lsa unda xavfli o'sma bo'lishi ellik foizgacha ko'payar ekan va unda operatsiyani to'liq teriotiktamya qilib tashlash bo'qoqni to'liq qalqonsismon bezni olib tashlash tavsiya beriladi beshinchi va oltinchi darajada xavfli o'sma bo'lishi ehtimoli katta uni oldindan ham aytguvdik va kasalga tiriidekta operatsiyasi tavsiya beriladi sizlarda bir savol tug'ilishi mumkin tirioidektamiya qilib tashlasa bezni faoliyati yo'q bo'lsa endi nima uni o'rnini bosadi bizni xursandchiligimizga hozirgi kunda demak tirioid garmonlarni sun'iy e demak sintez qilingan eltiraksin degan va kasallarga hayotini oxirgacha agar tiriot qilingan bo'lsa shu garmon tavsiya beriladi u tabiiy demak tiraksin va trio tiraninni bemalol o'rnini bosib imkoniyati o'rnini bosishga imkoniyati bor ekan demak operatsiya turlariga kelsak endimik bo'qoqda ko'proq nikolayev bo'yicha operatsiya bajariladi bu operatsiyani afzallik tomoni unda bez deyarli hammasi olib tashlanadi faqatgina fassiya ostida biroz bez qoldiriladi shunda biz demak bez to'qimasi qoldiradi shunda biz para qalqonsimon bezlarni saqlab qolamiz va demak qaytuvchi nervni zararlab qo'ymaymiz demak endemik bo'qoq bo'lgandan keyin bu xavfsiz bo'qoq bo'ladi va uni to'qimasi qolganda hech qanday qaytalanish ehtimoli bo'lmaydi shuning uchun nikolayev shu operatsiyani taklif qilingan va endemik bo'qoqda bugungi kunda eng ko'p bajarildigan operatsiya turi hisoblanadi keyingi usullar bu dраchinский va drachinski va br usullari o'ta katta bo'qoqlarda ochig'i bajariladi bu nikolayev usulini modifikatsiyasi hisoblanadi bugungi kunda bunaqa bo'qoqlar deyarli uchramaydi bir paytlar shunaqa bo'qoqlar ko'p bo'lganligi uchun bu operatsiyalar taklif qilingan enuklyatsiyasi enuklyatsiya operatsiyasi va mikulich operatsiyalari bular tugunli bo'qoqda ko'proq ishlatiladi biroq enuklyatsiya bugungi kunda deyarli ishlatilmaydi sababi tugunli bo'qoq xavfsiz bo'lsa uni tegmasa ham bo'ladi ko'pincha agar unda qandaydir xavf shubha qilinadigan bo'lsa bu tugunda unda enuklyatsiya qilib siz bemorni tuzatmaysiz balki unda atrof to'qimalarda yana qol, qolgan to'qimada e, tugun va xavfli o'sma yuzaga kelishi mumkin mikulich usuli ha ishlatilishi mumkin agar sizda boyagi bdesta ikkinchi darajada bo'lsa va operatsiya ko'rsatma bo'lsa demak bizda xavfli o'sma bo'lishi faqat to'rt foizgacha bo'ladi va kasalda demak shu bez ponasimon rezeksiya qilinadi va tugun bilan birgalikda atrof to'qimasi bilan birgalikda olib tashlanadi lekin bugungi kunda boyagi sun'iy garmonlar paydo bo'lishini hisobga olib ko'proq demak jarrohlar va endokrinologlar bezni demak radikal olib tashlash tavsiya operatsiyalarini tavsiya berishadi iloji boricha albatta xavfsiz o'sma bo'lganda bu operatsiyasi bajariladi demak qalqon osmon bezni yarmi olib tashlanadi bu operatsiya faqatgina xavfsiz o'smalarda bajariladi va tiroekamiya bu to'liq bez olib tashlash operatsiyalari bu operatsiyalar xavfli o'smaga demak bizani shubhamiz ko'proq bo'lganda bajariladi bu operatsiyalar bo'yin sohadagi kesma aynan e, boyagi koxer kesmasi orqali bajariladi bu operatsiyani demak afzallik tomoni demak qo'lingiz ostida hamma bez va uni yonida joylashgan a'zolar yaqqol ko'rinadi lekin e, bu operatsiyadan keyin ko'pincha demak e, bo'yin sohada chandiq yuzaga kelib qoladi bu chandiq juda e, e, demak ayollar ayniqsa uchun kosmetik jihatdan juda yam yomon xunuk ko'rinishga olib kelishi mumkin shuning uchun dunyoda shu bo'yin sohasida chandiq bo'lmaydigan hosil qilmaydigan operatsiyalar rivojlantirish yo'li ketyapti keyingi slaydda mana ko'rishingiz mumkin bu qalqonsimon bezda video endoskopik operatsiyalar qalqonsimon bezda bajariladigan video endoskopik operatsiyalar qo'ltiq ostidan bajariladi shu sohada kesma qilinadi va shu sohaga demak endoskopik operatsion instrumentlar kiritilib qalqonsimon bezni demak yarmini olib tashlash mumkin bu gemiterotik tamiya agar ikkinchi tomondan bajarish to'liq tereotiktamia qilaman desangiz ikkinchi tomondan kesma qilib demak e, bajariladi tereotik tamiya lekin ochig'i e, to'liq bez olib tashlash uchun e, ko'pincha ko'rsatmalar bu xavfli o'smaga gumon bo'ladi va bunaqa holatlarda yana limfalarni ham olib tashlashingizga to'g'ri keladi ko'pincha limfa disseksiya qilishga buni ochiq operatsiya orqali bajargan ma'qulroq hisoblanadi bugungi kunda qalqonsimon bezda demak tabiiy teshiklar orqali operatsiyalar ham bajarilyapti buni notes operatsiyalari deyiladi demak natural Orifice transluminal Endoscopic surgery tabiiy teshiklar orqali demak endoskopik xirurgiya bajarish bunda mana youtubeda qo'yilgan ma'lumotlar bo'yicha jag' pastki jag' orqali kirilar ekan va qalqonsimon bezda mana shu endoskopik operatsiyalar instrumentlar orqali bajariladi endi o'zinglar tushuninglar pastki jag'ni demak shilliq qavatlari jarohatlanadi u yerda infeksiya bor qay darajada bemor operatsiyadan keyin ovqat yeyishi mumkin qanaqa og'riqlar bo'ladi shuni hisobga olib masalan ko'p davlatlarda bu operatsiyalar hali o'zini amaliy tasdiqini olmagan har qanaqa operatsiyalar bajarganingizdan keyin o'ziga yarasha asoratlar bo'lishi mumkin qalqon qalqonsimon bez operatsiyalarini bajarilgandan keyin ham operatsiya vaqti intra operatsion va operatsiyadan keyingi asoratlar ajratiladi operatsiya payti qon ketish yuzaga kelishi mumkin biz slaydlarimizda ko'rsatgundik qon tomir bilan juda kuchli yaxshi ta'minlangan va shu orqali qon ketishi mumkin bezda bugungi kundagi texnologiyalar orqali e, bu qon ketish operatsiyada qon ketish deyarli juda judayam kamdan kam ishlatiladi agar jarroh yetarli o'sha qalqonsimon bez anatomiyasini bilsa keyingi ko'proq uchraydigan uchrashi mumkin bo'lgan asoratlar va o'ziga yarasha qiyinchiliklar olib keladigan holatlardan biri bu qaytuvchi nervlarni zararlanishi bu bo'lishi mumkin e, ikkita e, vaziyat hisobidan biri bu jarrohni e, tajribasi bo'lmay uni aniqlashtirmasdan kesib qo'yishi ikkinchisi esa bu bezni kattalashishi hisobidan demak o'sha şey qaytuvchi nervlarga o'sib kirib ketgan bo'lishi mumkin va noilojdan to'liq bezni olib tashlash uchun demak ayniqsa xavfli holatlar bo'lganda biz shu qaytuvchi nervni zararlab qo'yamiz shu asoratlar bo'lmasligi uchun demak qaytuvchi nervni ishlashini operatsiyadan oldin aniqlashimiz kerak buning uchun laringoskopiya qilinadi va tovush bog'lamlarni ishlash qobiliyati ko'riladi siz bilan gaplashganda bemorda siz bu tovush bog'lamlarini faoliyatini sezmasligingiz mumkin buzilganligi agar aniq sezgan bo'lsangiz demak kasalga operatsiyadan oldin у aytib qo'yishingiz kerak operatsiya qilganimizdan keyin sizni tovushingiz balkim bundan ham yomonlashishi mumkinligi to'g'risida va ikkinchi holat demak o'sha tovushni buzilganligini aniqlayolmaganligingiz uchun siz laringoskopiya qilib to'g'ridan to'g'ri doğru bog'lovchi e, tovush bog'lamlarini ishlash faoliyatini ko'rishingiz mumkin va ular orqali ishlashi faoliyati orqali siz kasalga ham yana e, qo'shimcha ma'lumot berasiz ikkinchi yana qanaqa qilib demak tovush nerv e, qaytuvchi nervni zararlab qo'ymaslik imkoniyatiga ega bo'ladi bu effekti hisobidan hozirgi ko'p e, bir apparatlar shunaqa bir to'qimalarni strukturalarni yoritish qobiliyati orqali aniqlashtirish imkoniyatiga ega bo'ladi mana shunaqa xemolimnisensiya effekti davinche robotlarini to'rtinchi pog'onalarida bor va uni o'sha xemolminissensiya effektini qo'shganingizda sizda o'sha qaytuvchi nerv ko'rinib turadi va siz bemalol operatsiya qilishingiz mumkin shuning uchun bugungi kunda rivojlangan davlatlarda qalqonsimon bez operatsiyalari aynan davinchi robotlari uskunalari orqali bajarish tavsiya beriladi bajariladi ham keyingi asoratlaridan biri bu havo emboliyasi bu ko'pincha katta ko'p turgan bo'qoqlarda bo'ladi unda biriktiruvchi to'qimalar qattiqlashib ketib folikulalar va atrofdagi E, oralarida joylashgan venalar yopilmaslikka olib keladi yopilmagan venalar havo tortish qobiliyatiga ega chunki u yerda e, demak nolga yoki manfiy bo'lgan bosim bo'ladi va ular to'g'ridan to'g'ri o'pkaga o'tib ketishi mumkin chunki bo'yin tomirlarida klapan yo'q shuning uchun iloji boricha harakat qilish kerak boqoq ko'p turmasdan uni operatsiya qilishga ko'p yillar bo'lmasdan va yana bitta bu yerda bitta usul bor operatsiya mahali bo'yinni biroz pastroq joylashtirasiz uning uchun kuraklar ostiga demak yastiqcha qo'yib qo'ysangiz shunda havo tortish qobiliyati bo'lmaydi bu venalarda keyingi asorat bu para qalqonsimon bezlarni shikastlanishi bu e, boyagi operatsiya payti agar e'tiborsizlik qilib qo'ygan bo'lsangiz e, para qalqonsimon bezlar kichkina sariq tugunchaga o'xshagan bo'ladi va uni siz atrof to'qimalardan olmasdan e, demak olib tashlashingiz mumkin bu narsa bo'lmasligi uchun demak operatsiyani e, kattartirgan holatda bajarish kerak demak kattaturuvchi ko'zoynak taqib e, o'sha şey bezlarni aniqlab qoldirish kerak o'tkir asfiksiya bu ham bir asoratlaridan bittasi operatsiya payti yuzaga kelib qolishi mumkin bu agar qaytuvchi nervni ikki tomonlama zararlab qo'ysangiz yoki traxeyz yumshab ketgan bo'lsa bo'lgan bo'lsa u ichkariga e, oldi nima tomoni orqasiga tushib qolib nafas olish to'xtab qolishi mumkin bunaqa holatlarda e, demak trakeostoma qo'yish yoki traxeani rezeksiya qilib agar bo'lgan bo'lsa anastomoz qo'yish tavsiya beriladi agar ikkala nerv zararlangan bo'lsa trakeostoma keyingi asoratlardan biri bu operatsiyadan keyingi asoratlar bu tiriotaksik kris bu holat hmm, nima uchun rivojlanadi bez beza ko'p garmon bo'lgan bo'lsa uni operatsiya payti ezishimiz hisobidan folikulalardan demak qonga ko'p miqdorda garmonlar tushadi va operatsiyadan keyin ayniqsa agar uni e holatiga olib kelmagan bo'lsangiz demak bemorda kris yuzaga kelishi mumkin keyingi asoratlari bu paratirid tetaniya bu para qalqonsimon bezlarni zararlanishi hisobidan yuzaga keladi agar sizda to'liq hamma para qalqonsimon bezlari olib tashlangan bo'lsa demak bemor umrini oxirigacha shu kalsiy preparatlarini qabul qilishga majbur bo'ladi traxo to'g'risida aytdim agar bu ko'p yillar turgan bo'lsa u traxeyani innervatsiyasini va qon bilan ta'minlanishini buzib demak to'qimani rivojlanish nuqson yumshoqligiga divar, olib kelib va u keyinchalik oldi devor orqa devoriga yaqinlashib qolib asfiksiyaga olib kelishi mumkin keyingi ko'p uchraydigan holatlar bu operatsiyadan keyingi gipoterioz buni asosiy sabablari demak bo'qoqni ishlayotgan to'qimasini olib tashlagan bo'lasiz va sizda operatsiyadan keyin gipoteroz yuzaga kelishi mumkin buni esa bizani baxtimizga demak e, e, tiriid garmonlari sintez bo'lgan va ularni tavsiya berib o'sha kerak bo'lsa hayotini oxirigacha umrini oxirigacha berib bu vaziyatni demak holatiga olib kelishingiz mumkin ha faniya esa bu tovush yo'qligi bunaqa bemorlar ko'pincha foniatrga borib agar to'liq kesib ketilmagan bo'lsa qaytuvchi nerv demak tovushini asta sekin tiklash mumkin agar to'liq kesilib ketgan bo'lsa demak foniator uni gaplashish imkoniyatini yaratishga harakat qiladi juda qiyin og'ir asoratlarni man sizlarga aytib o'tdim lekin bir narsani aytishim kerak bugungi texnologiyalar hisobidan va erta operatsiya qilish hisobidan bu asoratlar deyarli kam uchraydi faqatgina gipoterioz mana shu bitta asoratlardan biri uni esa bartaraf qilish imkoniyatimiz bor keyingi holat bu bo'qoq profilaktikasi buni uchun umumiy profilaktika qilish mumkin bu xalqimizga hozir berilayotgan yodlangan tuz iste'mol qilish shunda yod organizmimizga tushib bo'qoq yuzaga kelmaydi va bo'qoq yuzaga kelgan bo'lsa unda individual profilaktika qilinadi bu mikro doza dozada yod beriladi yoki antistrumin qabul qilinadi keyingi -ki kasallik bu difuz taksik bo'qoq bo'qoq deyishimiz bilan bu endemik bo'qoq emas bu holatda kasalda ko'p miqdorda tiroid garmonlar ishlab chiqariladi shuning uchun bu kasallikni boshqa nomi bu tireotaksikoz yoki bazedov kasalligi yo chet davlatda greys kasalligi deb nomlanadi toksik bo'qoq deganda qalqonsimon bez to'qimasi tomonidan qalqonsimon garmonlarini haddan tashqari sekretsiyasi natijasida kelib chiqqan autoimmun kasallik deb hisoblanadi bu tireotaksikozga aynan garmonlar bilan zaharlanishga olib keladi garmonlar bilan zaharlanish holatlar tiriotaksikoz holatiga yana boshqa sabablar ham bo'lishi mumkin bu toksik adenoma yoki plammer kasalligi yoki qalqonsimon garmonlarni ko'p qabul qilishi yoki autotireoditlar u giperterioz yoki boyagi diffuztaksik bo'qoq o'ziga yarasha simptomatikaga ega bu to'g'risida aytib o'tgundik bu giperterioz simptomatikalari ularni yaqqol namoyish etadigan bu ko'z simptomatikalari bor bu delrimpl shtelvak grefi koxer mebius simptomlari bularni umumlashtirib bu olganingizda ko'zlar chaqchayish simptomlari deb umumlashtirib olsangiz bo'ladi bularni to'g'risida amaliy mashg'ulotda batafsil to'xtab o'tishni domlalardan şey so'rashinglarni iltimos qilardim tiriotaksik har xil darajada bo'lishi mumkin bu yengil bu o'rtacha og'irlik va og'ir darajalari bo'lishi mumkin albatta kasalni tireotaksikozni og'ir darajasiga olib borish kerak emas chunki bu daraja ko'pincha tireotaksik kriz va komaga olib kelib va bemorni o'limiga sabab bo'ladi tireotaksikozni davolashi asosan va kerak bo'lgan davo bu konservativ hisoblanadi lekin ayrim holatlarda xirurgik yondashuv ham kerak yoki radio aktiv yod bilan davolash konservativ terapiya keyingi mana slaydda ko'rsatib o'tilgan bu mikrodoza yod merkazalil betta adreblokatorlar endi ko'proq xirurgiya holatiga kelsak xirurgiya qachon ishlatiladi agar tiriotaksikko'z bo'lib hajmi katta bo'lgan bo'qoq bo'lsa bu Bo, qirq millilitrdan ko'proq agar teriotaksikozni davolash davomida ikki yil davomida davolasangiz u qaytalanaversa retsidiv beraversa unda bunda ham operatsiya tavsiya beriladi agar teriotaksikoz og'ir asoratlar bilan kechgan bo'lsa masalan bo'lmachalar e, fibrilyatsiyasi yoki teriotaksikozni nazorat qilolmasangiz misol uchun garmonlarni har doim aniqlashtirolmaysiz endokrinolog yo'q unda va boshqa yana bir nechta holatlarda operativ usul tavsiya beriladi yoki ko'proq bu demak g'arbiy mamlakatlarda va amerikada radioaktiv yod bilan davolash tavsiya beriladi bunaqa holatlar demak nima uchun operatsiya ko'proq berilyapti tavsiya berilyapti bunaqa holatlarda chunki juda kuchli og'ir asoratlar yuzaga kelib qolishi mumkin dedim va shularni oldini olish uchun boyagi operatsiya qilib bezni to'liq olib tashlanadi kasal gipoterioz holatiga tushadi

o'tkir va surunkali bo'ladi o'tkir yallig'lanishlar e, misoliga dkrvn tereoditi kiritiladi klinik kechishi o'tkir yallig'lanish belgilari bilan bo'ladi bunaqada unda og'riq bo'yinda shish tana harorati oshishi kuzatiladi mana mana shunaqa yallig'lanish simptomatika bilan kechadi agar e, surunkali tereoditlar bularga misol bo'lib hashimoto tereoditi yoki ridel bo'qoqi bo'lishi mumkin bunda ko'pincha sababi e, autoimmun bu infeksiya emas autoimmun jarayon hisobida asta sekin demak shu e, yallig'lanish yuzaga keladi va bu yallig'lanish bo'yin a'zolarini ezilish e, va asta sekin gipoteroz belgilari bilan klinik namoyish qilinadi davolash usullari terioditlarni asosan konservativ o'tkir bo'ladimi surunkali bo'ladimi buni konservativ davolash kerak lekin o'tkir tireoidit yiringlash holatiga o'tsa unda demak absessni yiringli o'choqni ochishga to'g'ri keladi xirurg ishlash kerak bo'ladi bunda operatsiyadan maqsad demak mediastinitni oldini olish mediastinitni esa mediastinit rivojlanib qolsa yiring demak ko'ks oralig'iga o'tib ketsa o'lim to'qson to'qqiz foiz holatda uchrashadi uchrashishi mumkin surunkali tereoditda xirurgik davoga quyidagi holatlar e, tavsiya qilinadi demak tireo odatda operatsiya bajariladi qachon qachonki agar bo'yin va e, ko'ks oralig'i organlari ezilish holatlari yuzaga kelgan bo'lsa yoki uzoq muddatda o'smayotgan o'smay turgan e, tereodit birdaniga o'sib ketsa unda jarrohlik amaliyot bajarish lozim ikkala holatlarda qaytarib aytaman demak tir operatsiyasi bajariladi mana qisqa sizlarga ma'lumot berib keldim qalqonsimon bez kasalliklari to'g'risida agar savollaringlar bo'lsa marhamat beringlar e'tiboringiz uchun rahmat